Shvetsiyada siyosiy panohlik tilgan Uyg'ur yosh To'g'liq Hamidning o'rta maktabdagi bir savodishidan egilinishicha, uning 65 yoshlar atrofidagi ota-onasi Xitoy doiralari tomonidan 18 yillik qamoq jazosiga hukm qilingan. Uning ota-onasi elida davlat organlaridan dam olishga chiqqan bo'lib, hech bir vaqt siyosiy faoliyatlarga qatnashmagan. To'g'liq Fransiya xalqaro radiosining ziyoratini qabul qilganda, o'zining Shvetsiyaga kelib siyosiy panohlik tilgandan buyon qaytib boqmaganligini, 2014-yili ota-onasi Turkiyaga sayohatga kelganda ular bilan ko'rishganligini, ota-onasining chetdan qaytib 3 yildan keyin 2017-yili 27-yanvar yig'ilish lageriga qamalganligi va keyincha o'zining Shvetsiyada siyosiy panohlik tilganligi sababli ota-onasining 18 yillik qamoq jazosiga hukm qilinganligi bildirildi. Dünya Uyghur Qurultayıning bayonotchisi buningga inkos qaytirib mundaq dedi. Xitoy hukumati xalqaro jamiyatning besimi sababli atalmish tarbiyalash markazini taqaganligini bildirdi. Lekin biz egilagan uchurlarga asoslanganda Uyg'urlarni yig'ib olish lagerlariga qamash va xo'rlash qilmishlari davomlashmoqda. Bular Xitoyning safsatasidir. Uyghur Akademiyasi baş katibi shundaqla Xitoy tadqiqot instituti mudiri doktor Farad Qurban Tangirtog'li va akademiya ijroiya raisi Abdulhamid Qarxon bilan Anqara universiteti o'qituvchisi dotsent doktor Erkin Ahmad va Anqaradagi Uyg'ur tadqiqot institutining yordamchi tadqiqotchisi Muhammad Ilhom boshchiligidagi Sharq Turkiston hay'ati 14-yanvar seshanba kuni tushdan keyin Turkiyaning hokimiyat beshidagi Adolat va taraqqiyot partiyasi tashqi ishlarga mas'ul muavin raisi Javdat Yilmaz apandi bilan ishxonasida ko'rishdi. Uchrashda Sharq Turkiston hay'ati, Sharq Turkistonning navbatdagi vaziyati va Xitoyning jazo lagerlari bilan vatan ichki sirtidagi hamda Turkiyadagi Uyg'urlarning mavjud masalalarini kun tartibiga keldi. Adolat va taraqqiyot partiyasi tashqi ishlarga mas'ul muavin rais Javdat Yilmaz apandi irqdosh va dindosh qarindoshlar bo'lgan Uyg'urlar uchun Turkiyaning qo'lidan kelishicha yordamda bo'lganligini va davomli Uyg'urlarni qo'llaydiganligini bildirdi. Shu kuni tushdan keyin bu hay'at Millatchi harakat partiyasi Mersin parlament a'zosi O'lchay Klavuz apandi bilan parlament ishxonasida ko'rishdi. Millatchi harakat partiyasi Mersin parlament a'zosi O'lchay Klavuz apandi haqliq bo'lgan Sharq Turkiston da'vosini Turkiya parlamentida va har yerda qo'llaydiganligini va qo'lidan kelishicha Uyg'urlarga hamdamda bo'ladiganligini ifodaladi. Sharq Turkiston tashkilotlar birligi xalq diplomatiyasi harakati qo'zg'ab, musulmon dunyosidagi ommaviy tashkilotlar bilan bir qator faoliyatlarni o'tkazdi. 13-yanvar Bironi va Malayziyadan kelgan Vadah, Malayziya yoshlar tashkiloti va xalqaro tinchlik qatorliq ommaviy tashkilotlarning vakillari Sharq Turkiston ma'rif va hamkorlik jamiyatini ziyorat qildi. Shu kuni yana Sharq Turkiston tashkilotlar birligi bilan Islom hamkorlik tashkiloti Kishilik huquq komitetining boshlig'i Ahmad Azam Sharq Turkistonning vaziyati va Uyg'ur diplomatiyasi haqida bir muzokara yig'ini o'tkazdi. Yig'inda Tailandda tutib turilayotgan Uyg'urlar masalasi muzokara qilindi. 14-yanvar Sharq Turkiston ma'rif va hamkorlik jamiyatining bosh kotibi Abdulhamid Abdurahmon Shanli Orfa IXX sho'basida Sharq Turkistonning vaziyati haqida doklad berdi. Xitoyning Amerika bilan tamomlash oldida turgan birinchi bosqichlik savdo kelishimiga asosan 200 milliard dollarlik Amerika mahsuloti import qilish va'dasini berganligi bildirildi. Janubiy Xitoy shahar gazetining xabar qilishicha, Xitoy 2 yil ichida Amerikadan 200 milliard dollarlik import qilish haqida va'da bergan. Bu energiya, dehqonchilik va sanoat qatorliq sohalarni o'z ichiga oladi. Bularning ichida 75 milliard dollarlik sanoat mahsulotlari, 50 milliard dollarlik energiya, 40 milliard dollarlik dehqonchilik mahsulotlarini o'z ichiga oladi. Ikki davlat orasidagi birinchi bosqichlik savdo kelishimi bu hafta imzolanadi. Xitoyda tuyuqsiz yo'l yerilib, atrofidagi avtobus va kishilarni yutib ketdi. Vaqada oz deganda 6 kishi o'lib, 10 kishi yo'qolib ketdi. Egilnishicha, Xitoyning Qinghai viloyatining Shining shahrida bir yo'lovchilar avtobusi yo'l yerilganda hosil bo'lgan o'nkirga tushib ketgan. Vaqada 6 kishi o'lib, 10 kishi yo'qolib ketgan. 16 kishi yaralangan. Xitoyda yaqinqi yillardan buyon yo'l yerilish vaqalarining ko'p yuz berayotganligi ma'lum.